Ichimlik suvi ta'minoti va oqova suv xizmatlari sohasida qamrov darajasini oshirish muhim hisoblanadi. Suv inshootlari va ichimlik suvi tarmoqlari tortilishi natijasida Jizzax viloyatida aholining markazlashgan ichimlik suvi bilan ta'minlanish darajasi qariyb 74% ga yetkazilgan. Ommaviy axborot vositalari vakillari va blogerlar uchun tashkil etilgan matbuot anjumani va press turda 2025-yilda hududda amalga oshiriladigan yirik loyiha bo'yicha ma'lumotlar berildi. Shuningdek, aholining ichimlik suvi va kanalizatsiya xizmatlari bilan ta'minlash bo'yicha rejalar ham ochiqlandi. Hozirgi reportajimiz shu haqda. Jizzax viloyatidagi 1,5 milliondan ortiq aholining qariyb 74% markazlashgan ichimlik suvi bilan ta'minlangan bo'lib, qolgan 400 mingga yaqini alternativ ichimlik suv manbalari va maxsus texnikalar bilan yetkazib berish orqali ichimlik suvidan foydalanadi. O'tkazilgan matbuot anjumanida ichimlik suvi masalasi og'ir hududlarda bajarilayotgan ishlar, yirik suv loyihalari haqida ma'lumot berildi. Bizda eng og'ir hudud Baxmal tuman edi. 27% edi. 27% edi. Buni ta'minlanganlik darajasi shu kecha kunduzda 35% ga erishdik. Forish tumanida 45% ga yetdi. Endi albatta hozir yana loyihalar, takliflar berganmiz. Xudo xolasa o'sha loyiha takliflar ustida ishlasak, ularda ham o'sha ta'minlanganlik darajasi albatta 60-70% ga chiqish natijasi bo'ladi. Viloyatda 39 milliard so'mlik debitor qarzdorlik mavjud bo'lib, shundan 37 milliard so'mi aholi, 2 milliard so'mi yuridik tashkilotlar hissasiga to'g'ri keladi. Eng ko'p qarzdorlik Jizzax shahri hamda Sharof Rashidov tumanlarida aniqlangan. 11 milliard Jizzax shahrida, 11 milliard 300 Sharof Rashid tumanida. Qolgan rayonlarimizda mayda-mayda 3 milliard, 4 milliard, 700 million. Arnasoy hududida oladigan bo'lsak, Arnasoyda 238 million debitor qarzdorlik mavjud. Hozirgi kunda Jizzax shahar bo'yicha 21 milliard qarzdorlik sudga chiqarildi, ogohlantirish xatlari berildi. Lekin har oy sudga da'vo arizalari kiritib boryapmiz. Prokuratura, MIP yordam beryapti, unruv bo'lyapti. Ayni paytda biz Jizzax suv to'plash va taqsimlash inshootidamiz. 10 ming kub hajmli mazkur inshoot orqali ikkita tarmoq tortilgan. Birinchi tarmoq orqali Jizzax shahri, ikkinchi tarmoq orqali esa viloyatning 6 ta hududiga toza ichimlik suvi yetkazib beriladi. Osiyo taraqqiyot banki tomonidan moliyalashtirilgan, qiymati 17 million dollariga teng bo'lgan loyiha doirasida Jizzax shahrida 40 kilometr magistral va qariyb 21 kilometr ichimlik suv tarmoqlari, shuningdek 14 kilometr oqova suv tarmoqlari rekonstruksiya qilinmoqda. Loyiha 2026-yil yakunida foydalanishga topshiriladi.